Ey, yer, yer, qani. Hech adam uchun sovchilikka boraman deb o'ylamadim. Oy! Ilohi amin. Ilohim. A, xush kelibsizlar. Aytmoqchi, kuyov qani? Endi uyat bo'lsa ham aytaman, kuyov mana adamlar. I? Endi bizda bir qarg'a bor. Sizlarda qishda gullagan daraxt bor ekan. O'sha daraxtga shu qarg'ani qo'ndirsak deb keluvdik mana. Qizimizni qog'ozga o'ralgan qanday qilib asraganmiz. Ha, mana shu rahmatli Rashidga bermadik-da. Mana u rahmatli Qahhor bor-ku, o'shanga ham bermadik. Yo'q, a? yo'q, bermadik, bermadik. Endi urf odat deganda, anu kelinni qo'lidan choy ichish kerak ekanmi? Xush kelibsizlar. Mahrga ja gelikmasdir, a? Nima beraylik? Davleni o'lchaydigan bor-ku. O'sha bilan shu dori darmonini o'z vaqtida berib tursalar, bo'ldi. Ha, yo'q, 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 mayli, mayli. Unda biz to'yga rozimiz endi. Ha, endi kuyov meni sinovimdan ham o'tish kerak-da. Sinov? Qani kuyov bola, o'tinni bir yoringchi. O'tinga kulyapsanmi? Uzr ada. O'tini yorib yuboraman hozir. E, xato qildingiz-ku. Muhimi shu yoshda bo'lsa ham qilyaptilar-yu. Siz qochmoqsiz. Endi qochmaymi? Qocholmaysiz hamda varikozingiz bo'lgandan keyin. Bilasizmi laqabim nima? Testosteron. Ertaga yo to'y.